Shu paytgacha o'zi 1 metrli palto sotmaganmiz. 110 talikdan boshlab sotganmiz. 75, maksimum 90 taligacha kelgan. Tizzagacha bo'lgan uzunlikda kelgan. Ko'pchilik tizzani ham yopib tursin, tizdan sovuq qotadi, shimlar bilan kiyaman asosan deganlar uchun 1 metrli paltolar olib kelib qo'yganmiz, xabaringiz bor. Seriyalarini ozgina sotdik. Размер lari ba'zi bir ranglardan уже qolmadi. Mahagonidan ikkita qolibdi, бежевый sidan uchta qolibdi. Bu rangi yaqinda keldi. Yaqinda поступление bundan bor. Yaqinda поступление bo'ldi, bu rangidan bor. Размер lari S dan XS 36 dan boshlanadi. 36 bo'lgani bilan 34 ga to'g'ri keladi. 34 dan boshlab u yog'iga ketdi. Katta-katta размер lari bor. Sarpaga olib qo'ysanglar, zo'r narsa. 50% скидка da video qo'yilganidan boshlab 7 kun vaqtingiz bor. 3 million 700 ming so'mdan ulgurib olasiz. Состав i, material состав i 100% foizli natural narsadan qilingan. 100 foizli шерсть. 98 emas, 99 emas. 100 foizli шерсть dan qilingan. Состав ida kashmir yo'q, шерсть o'zidan. Итальянский шерсть palto Turkiyada tikilgan, yoqalari yechiladi. Qora расцветка si bor, bu rangidan bor. Buni ko'rsatdim и oxirida ikkita rangi. 6 xil rangi, 7 kun vaqtingiz bor. 3 million 700 ming so'mdan. Profilimizga подписка ni ham bosib qo'ying, layk ham bosib qo'ying video yoqqan bo'lsa.